Assalomu alaykum aziz do'stlar, HTML dan 9-chi darsimizga xush kelibsiz. Ushbu darsimizda biz sizlar bilan formalar yasashni, ya'ni form tagini va uning boshqa taglarini o'rganib chiqamiz. Bu juda ham ajoyib va HTML ning boshqa qirrasi. Xullas, biz formadan foydalanishimiz nimaga kerak? U nima o'zi? Forma bu biz qanaqadir ko'rganmiz, registratsiya. Registratsiyada biz ismimizni, familiyamizni kiritishimiz mumkin va turli xil qanaqadir mana funksiyalar mavjud va mana shularni qanday qilib biz veb sahifamizga qo'yishimiz mumkin. Keling, bizda formamiz qanaqa bo'lsin. Blokimizni joylashtiradigan yana bitta page yaratamiz va mana shuni bosganda blok yaratiladi. Yaratilmaydi-ku, lekin yaratilish uchun qanaqadir bir biz ko'rinish yasab olamiz. Xo'sh, bu qanaqa bo'ladi? Biz mana bu yerda bitta fayl yaratamiz, ya'ni mana bu source-ga. Hop, blog maker va HTML. Hozir buni amaliyot davomida ko'ra olasiz. Gapimga menimcha tushunmadingiz, chunki bu nazariy baribir nazariy. Hozir amaliyotda to'liqroq o'rganib chiqamiz. Xo'p. Demak, blog maker, ya'ni blog yasagich, mana bu yerda men blog maker deb kiritaman. Blog maker. Okay. Mana bo'ldi. Buning ichida hech narsa yo'q hozircha, chunki bu ko'rib turganingizdek bo'mbosh hozirda. Admin qismini nomlaymiz nomini, chunki bloklarda faqat admin qo'yish mumkin va bu saqlaymiz. Refresh. Admin. Endi ishlaydi. Admin o'zi bo'ladi. Xo'sh, demak, biz qanday qilib mana shunaqa yaratib olishimiz mumkin? Biz demak buni nomini H1 form blok yaratish deb nomlaymiz. Yaratish. Blok yaratish mana. Va bizda blok yaratish uchun ma'lumot kiritadigan qismlar bo'lishi kerak. Mana shu narsalarni biz qanday qo'yib olishimiz mumkin HTML'da. Buning uchun biz yozishimiz kerak bo'lgan maydonni bitta blokni ichiga olishimiz kerak. Ya'ni formalarni biz form tagini ichiga joylashtiramiz doim. Hop, form tagini atributi bor, ya'ni action degan. Action bu qaysidir joyga jo'natishni belgilash uchun kerak bo'ladi. Ya'ni qayerga jo'natishni yozishimiz uchun. Lekin bir tomoni bor, action unchalik ham ishlamaydi desak to'g'riroq bo'ladi. Biz JavaScript tilini o'rganganimizda formalarimizni bemalol biron bir joyga, biron bir Gmailga yoki biron bir sahifaga, veb-saytga jo'natishimiz mumkin bo'ladi. Lekin hozir backendlarni hali o'rganmagan paytimizda yoki JavaScript tilini o'rganmagan paytimizda biz buni amalga oshira olmaymiz. Shuning uchun actionni o'chirib qo'yaveramiz. Bu unchalik ham kerak bo'lmaydigan narsa. Xo'p, endi qanday qilib biz ma'lumot kiritadigan oddiygina blokni yaratib olishimiz mumkin? Buning uchun bizda input degan tag bor. Bu formni tagi. Xo'p, inputni atributi bor, bu type. Type juda ham ko'p, mana turlari juda ham ko'p bu yerda hozir. Har birini ko'rsatib o'tirishga menimcha vaqtimiz yo'q. Shuning uchun men sizlarga eng keraklilarini ko'rsataman. Birinchisi bu eng oddiysi, ya'ni text. Bu inputga biz faqatgina text kiritishimiz mumkin. Xohlagan tekstimiz ana. Son ham tekstda, xullas hammasi tekst bo'lib ketadi. Bu yerga biz tekst kirita olamiz. Hop, endi biz inputimizda, misol mana bu joy bo'lsa, kimdir veb sahifaga kirsa-da, mana bu qismga nima u, nima bu o'tirmasligi uchun bu yerga nima kiritilishini biz yozib qo'yishimiz kerak. Ya'ni mana bu qismga yozib qo'yishimiz kerak. Biz uni H1 yoki P tagidan foydalanmaymiz-da, o'zini shaxsiy tagi, ya'ni label tagidan foydalanamiz. Oddiygina bu ham tekst qo'yib beradi, faqatgina buni yaxshi tomoni for degan buni atributi mavjud. Ya'ni label for input, mana shu inputga belgilab qo'yishimiz mumkin. Faqatgina biz buning uchun inputga yana qo'shimcha atribut, ya'ni uni ismini qo'yishimiz kerak. Ya'ni input o'zi tagni nomi bo'lsa, biz mana shu tagga ism qo'yishimiz kerak. Misol, meni ismim Behruz, familiyam Berdiyev. Buni ismi input bo'lishi mumkin, familiyasi esa qanaqadir nom. Misol, ism deymiz, nomini ism, ya'ni ism kiritadigan nom. Ism kiritadigan joy. For ism. Ism uchun biz label yaratdik.
Hop, endi bu yerga ism kiritish mumkin. Mana saqladik, hech narsa chiqmadi. Sababi bu atribut. Bu atribut hech qachon bu yerda chiqmaydi. Shuning uchun biz endi bu yerga mana ism deb yozib qo'yamiz. Yoki ism kiriting. Mana ism kiriting bo'ldi. Unchalik ham qiyin emas. Endi kiriting degan yozuv unchalik bo'lmaydi. Registratsiyada ko'rgan bo'lsak, shuning uchun mana ismni o'zida qola qoladi. Endi shundan yana bitta copyright qilamiz. Bu familiya uchun. Men hozir sizlarga registr. Familiya. Registratsiyani ko'rsataman. Hop, alt bilan ishlab qilaman mana shu joyda. Familiya. Biz buni asosan mana shu formada registratsiya yaratishda yoki biron bir ma'lumot kiritishda veb sahifaga foydalanishimiz mumkin. Bu eng yaxshi yechim desak to'g'riroq bo'ladi. Hop, endi bizda faqatgina input bunaqa turmas, balki mana bu yerda faqat tekstku. Endi biz boshqa narsa ham kiritishimiz mumkin. Misol uchun emailimizni ham kiritishimiz mumkin. Buning uchun mana input boyagidek va type deymizda input text email deymiz buni. Email deganimizdan keyin biz bu yerga emailimizni kiritishimiz mumkin va labelga mail email va mana bu yerga ham email nomini qo'yamiz. Mail deb qoldi. Email. Bu juda ham oddiy, mana sal bu tomonga kichraytirsak. Bunaqasiga joylashdi. Xo'sh, emailga biz ko'rib turganingiz, ya'ni bu yerga bosganimizda bizga emaildan example, ya'ni misollar bermadi, bu yerda berdi. Ya'ni men oldinlari boshqa sahifalarga, veb saytlarga kiritgan emaillarimda menga Chrome to'g'ridan-to'g'ri misol beryapti. Lekin xohlasak biz bu yerga biron bir emailimizni yozishimiz mumkin. Agar biz bu yerga mana biron bir tekst yozsak, bu bizga email emas degan xatoni beradi qachonki biz buni jo'natganimizda. Ya'ni mana shuncha ma'lumotlarni kiritib, endi buni jo'natishimiz uchun bitta tugma bo'ladi. Mana shuni bosganimizda bizga email xato degan yozuvni ham chiqarib berishi mumkin. Bu qanday? Ya'ni jo'natish tugmasini hozir biz qo'yib ko'ramiz. Bu tugma inglizchada tugmalar button deyiladi va biz button deb yozamiz. Faqatgina type kiritamiz. Type ikkita bor, ya'ni submit va reset. Mana bu ikkalasini ishlatib ko'rmaganman. Hop, type bu xullas biz uni vazifasini kiritishimiz mumkin. Submit bu jo'natish uchun, reset esa mana bu ichidagi ma'lumotlarni yana eski holatiga, ya'ni o'chirib tashlash uchun kerak bo'ladi. Hop, biz hozircha submit deb yozamiz va jo'natish. Yoki jo'natish emas, yaratish, ya'ni blok yaratmoqchi edik, yaratish. Mana biz buni jo'natganimizda bizda ko'rib turganingizdek mana email mana bu URLimiz o'zgardi. Ism barobar, familiya barobar, lekin biz buni ortaga qaytaramiz. Agar biz mana bu yerga qiymat kiritsak, URLga ham xuddi shuni kiritib beradi. Masalan, ism Behruz, familiya Berdiyev va emailim biron bir qadr email. Hozir xato yozib ko'raman. Va mana ko'rib turganingizdek bu yerda mana email xato degan yozuv chiqarib berdi. Agar mana buni oddiygina kichikchani ham qo'ysam, bari xato deydi, chunki biz server nomini ham kiritishimiz kerak. qiu@gmail.com. Endi mana to'g'ri email yozdim va yaratish, ko'rib turganingizdek bizning URLimiz o'zgardi bu yerda. Ism barobar Behruz, familiya barobar Berdiyev. Buni JavaScriptda biz mana shundan foydalangan holda biron bir vazifa bajarishimiz mumkin. Misol, mana shundan biz biron bir blok yaratib olishimiz mumkin. Lekin hozir biz bosganimizda blok yaratilmaydi. Shunchaki biz mana shu elementlarni HTMLda qanday qo'ya olishimizni ko'rishimiz mumkin. Endi mana ismlarda ham bizga mana example'lar beryapti. Familiyada ham example beryapti. Ya'ni biz oldin kiritgan emailimizni ishlatishimiz mumkin bu yerda. Hop, endi biz yana bitta button, ya'ni resetni qo'shib ko'ramiz. Bu resetning vazifasini yozib ko'ramiz. Xo'sh, demak, buni belgilaymiz. Hop, buni resetni nomlab qo'yamiz. Mana, yaratish emas, endi buni tozalash deb nomlaymiz, ya'ni formani tozalash uchun. Va mana, biron bir ma'lumot kiritdik. Biz bu narsa jo'natilmaydida, balki tozalanadi, ya'ni bu yerda URL o'zgarmaydi. Hop, endi bizda boshqa yana bir yangi input. Bu input, hop, biz qaysini aytsak bo'ladi? Bizda juda ham ko'p inputlar bor bu yerda.
eng foydali ingichka kerak bo'ladi, ya'ni password demayli. Mana email yozgandan keyin albatta uni parolla ham yoziladi. Ko'p joylarda ko'rgan bo'lsangiz, hozir ID mana bu kerak emas. Hop, name. Name password deymiz va mana bu yerga parol kiritishimiz mumkin. Parol qanday kiritiladi? Yozganimiz nuqtacha bo'lib, ya'ni yashirin holda bo'ladi bu yerda. Va biz mana bu labelga for password. Xo'sh, endi biz buni nomini parol deb nomlab qo'ysak bo'ladimi? Parol. Parol, ism, familiya, email. Ular hammasi bitta qatorga tushib qoldi. Hozir shularni br bilan, ya'ni br tagi bilan to'g'irlab chiqamiz. Ya'ni ketma-ket tagma-tag joylashtirish uchun. Bu sal veb sahifamizda chiroyliroq bo'lishi mumkinligi uchun. Br va bo'ldi. Aha, endi keling mana shu yerda bir ikkita qo'shsak, ular orasi yopishib emas, balki sal chiroyliroq bo'lib turgan bo'lar edi mana. Yaxshi, biz mana blok yaratadigan qisqagina o'zimizning formamizni yaratib oldik. Faqat biz blok yozishimiz uchun qanaqadir bizga maydon kerak bo'ladi. Ya'ni mana ism yozdik, familiya yozdik, email yozdik, parol yozdik, lekin bizga kattaroq, ya'ni blok yozadigan bir maydon ham kerak bo'ladi. Bu ham formada qo'shiladi. Buning uchun bizga text area degan tag kerak bo'ladi. Text area bu juda ham yaxshi, ya'ni tekstlarimizni kiritish uchun katta maydon. Va bunga name kiritishimiz mumkin. Bu nomini biz message deb nom qo'yamiz, ya'ni xabar yoki blok deyishimiz mumkin. Blok deya qolamiz, chunki bizning mavzumiz blok. ID bizga hozir kerak emas, buni keyingi darsimizda ko'ramiz. Va calls bu ustunlar soni, ya'ni 30 30 katak eniga va 10 qator bo'yiga. Mana saqlaymiz, mana bizda text area paydo bo'ldi. Bunga biz xohlagancha ma'lumot kiritishimiz mumkin va bu yerdan o'zimiz resize, ya'ni o'lchamini o'zgartirib olishimiz mumkin. Lekin mana bu yerda kiritgan 30 va 10 bu birinchi mana refresh bergandagi holati. Hop, biz mana bu yerga bitta br qo'shib qo'yishimiz kerak. Uzr. Br br. Aha, bo'ldi. Endi tak name label qo'shamiz albatta. Label message blogida. Blog yozish uchun maydon. Ha, blok yozish uchun maydon. Mana ko'rib turganingizdek, yoki blok deb qo'ya qolamiz oddiygina qilib, bizga shunisi qulayroq. Hop, mana blok. Bu juda ham ajoyib, super super. Xullas, mana biz callsda o'zgartirib olishimiz mumkin. 20 desak misol bizda bu eniga, ya'ni mana bu taglar joy tashlaydigan spacelarimiz qatorlar mana bunaqasiga, ya'ni xo'sh, buni biz 5 desak bo'ladi. 5 qatorlik blok yozadigan maydon. Mana buni enini esa bir 200 desak ham bo'ladi. 200 juda ham ko'p. Menimcha bir 50 yetadi. 150 bo'lib 50 mana. Bo'ldi, juda ham zo'r. Xohlagancha ma'lumot kiritishimiz mumkin. Va buni tozalashimiz mumkin, bu yerda jo'natishimiz mumkin. Yana bu yerda juda ham ko'p inputlar bor. Misol, yana hozir sizlarga ko'rsataman. Hop, labelni qo'yamiz. Input. Input radio bor. Mana shu radio ham juda ham foydali. Hop. Name belgilash deymiz. Radio hamda value kiritamiz bunga. Value-ga qanaqadir qiymat kiritishimiz mumkin. Misol, value deb HTML mana. Ha, to'g'ri. Va buni yoniga bitta paragraf tagini qo'shib qo'yishimiz mumkin. Qanaqadir misol, ya'ni HTML. Bu value-dagi qiymat emas, mana bu yerda ko'rinadi. Hop, demak, mana HTML paragraf bo'lib qoldi. Paragraf demak bizda bu vaziyatga to'g'ri tushmaydi, shuning uchun yo'q, tushadi. Mana bu paragrafni olamizda.
prefiks qilib mana bu yerga qo'yamiz. Ya'ni inputimizni biz paragraf tagining ichiga joylashtiryapmiz hozir bu yerda. Bu ichma ich joylashtirish deyiladi mana. HTML da belgilash, key mana hozir copyright qilib alt shift tab tab qilib belgilash deb nomladiklar barchasi nomini va qiymatlar CSS keling bu belgilashda yosh oralig'i deb nomlasak nima deysiz? Yosh yo'q, yosh oralig'i emas. Qanaqadir bir shunaqa belgilashga oidroq biron bir narsa. Misol uchun bu narsani belgilashimiz uchun demak ikkita yetadi. Unda bunday qilamiz. Uni value'ni kedis, buni esa old deymiz. Va mana bunga faqat kattalar uchun bu blogimiz. Bolalar uchun ham. Mana bu blogimiz misol siyosiyroq yoki qanaqadir kattalar ko'rishi mumkin bo'lgan blok bo'lishi mumkin. YouTube'da bu narsa bor, video joylashtirayotganda misol faqat kattalar uchun deb bosib qo'yishimiz mumkin yoki bolalar uchun ham deb belgilashimiz mumkin bu yerda. Bu juda ham yaxshi forma, ya'ni biz kirishimiz uchun. Xo'sh, endi biz yana nimani belgilashimiz mumkin? Inputlarni men sizlarga hozir eng keraklilarini ko'rsatib ketyapman. Checkbox bor. Checkboxda juda ham ko'pini belgilashimiz mumkin. Bir nechtasini belgilashimiz mumkin. Misol playlistlarimizni belgilaylik hozir. Demak, mana bu yerga H2 yozamiz. Playlist. YouTube'da bor bu narsa, playlistlar. Ya'ni bizni yozayotgan blogimiz qaysi playlistlarga joylashsin. Hop, ID kerak emas. Buni demak, siyosiy bloklar sarasiga kirsin. Yana names yo'q. Ha, name deyotgan. Demak, biz hozir tanlash deymiz. O'zi aslida mana bu belgilash edi, bu tanlash edi, adashib ketdim. Xo'sh, p tagi va buni olib bu yerga qo'yamiz. Mana bu qismga. Xo'sh. Biz bilishimiz mumkinki, biz taglarning ichida yana bir taglarni ishlatishimiz mumkin. Mana shu narsaga diqqatingizni qaratinglar. Ya'ni paragraf tagining ichida hozir biz inputdan foydalanyapmiz. Input o'zi aslida mana shu nuqtachadan boshqa hech narsa emas. Mana bu qolgan kiritayotganlarimiz, ya'ni old, kids, ular barchasi boshqa joyda joylashadi. Ya'ni biz hozir jo'natganimizdan keyin mana bu yerda chiqib kelishi uchun kerak hozir bu narsalar. Xo'sh, biz bu yerda hozir nima deyishimiz mumkin? Playlistimizning nomini topmay aytdik. Siyosiy. Aha, value ham siyosiy. Aha, endi belgilab olchitda tap bo'ldi. Endi mana bu siyosiyni biz sport desak bo'ladi. Va bu yerga yana belgilaymiz. Siyosiydan tashqari yana nima bor? Bizda sport siyosiy ta'lim qo'yganimizdek ta'lim mana buni kichkina qilib qo'yamiz va bo'ldi. Menimcha yetarli bo'ldi. Playlistlar siyosiy va sportni tanlashimiz mumkin yoki bittasini tanlashimiz mumkin. Bu playlist misol bitta blogimizni bir nechta playlistga ham jo'natishimiz yoki bittasini o'ziga jo'natish imkonini beradi. Bu qisqagina blog uchun blog yaratadigan adminlar uchun bo'lgan yoki mana registratsiya uchun kerak bo'ladigan elementlar bu yerda. Hop, yana nimalar kiritishimiz mumkin? Men sizlarga ko'proq inputlarni o'rgatib ketmoqchiman, sababi ertaga ko'proq foydali. O'zingiz ham mana bu yerda yozib belgilab ketishingiz mumkin, ya'ni o'rganib olishingiz mumkin. Yozib input deysiz. Qiziqib mana bu yerda barchasini Visual Studio'da o'zi ko'rsatib qo'yibdi. Ularni bitta-bittalab ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Misol bir xillari bor fayllarni yuklab olish uchun kerak bo'ladi. Ya'ni
Onu basıp biz kompüterimizde bir anda faylda onu içeri taşışımız mümkün. Bir xillar var telefonlar kiritishimiz mümkün. Yoki bir ovoz chiqaradigan bir progress, ya'ni range kiritishimiz mümkün. Sanalar. Xullas judayam ko'p bu yerda. Hozir men sizlarga barchasini ko'rsata olmayman. Va eng foydalilari, eng keraklilari mana shular edi. Ranglar tanlaydigan judayam ko'p inputlar, judayam ko'p form elementlari bor. Va mana biz qisqagina, endi qisqa emas, o'rtacha blok yaratadigan saytni yaratib ko'rdik. Bu yerga mana biz blok yaratuvchi inson, ya'ni blokni avtor, ya'ni muallifini yozishimiz mumkin. Misol ismini blogerlardan kimlar bor deb. Xushnudbek deymiz. Hozir tasavvur qiling, buni biz blogimizni Xushnudbek yaratyapmiz. Xushnudbek doğru yazdım benimce. Familyalarını bilmiyim ben. Xudoy Berdiyev. Şunaydı. Xudoy Berdiyev. Familya yazdık. Email'ını yazdım. Misal. Şunpek 001. Misal. Küçükçe. Email.com. Ve onu bir parolini yazdım mümkün. Ana kadar parol. Ve bu yerge bir bloklarını yazdım mümkün. Allah'ım bir yerde işlemeydi indi. Ana kadar blok misal üçün. Menge şu kadar de yaptı. Men bundan mavi artık aldım. Mana qanaqadir tadbirga borgandan keyin izoh yozibdi. Va bu blok kattalar uchun yoki bolalar uchun. Faqat kattalar uchun, bolalar uchun ham. Xo'p, mayli bolalar uchun ham yoki faqat kattalar uchun. Faqat kattalar uchun hamda bu siyosiyga kiradi, ta'limga kiradi va buni biz yaratish, ya'ni blokni yaratishimiz mumkin. Mana. Bu zo'r. Xo'sh, demak biz bugungi darsimizda kerakli formalarni ishlatishni o'rganib chiqdik. Bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kanalimizni uzoqlashmang. Keyingi darsimizda, keyingi video kursimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Made in paint, but if you ask me, I think they're kind of quaint.